Barcha-barchaga assalomu alaykum. Sizlarni YouTube kanalimda ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Demak, bugun Prezident maktablariga 2021-2022 o'quv yili uchun o'quvchilar qanday qilib onlayn ariza topshirish haqida gaplashamiz. Undan oldin esa kanalimizga birinchi bo'lsangiz, obuna bo'ling, video yoqsa albatta like tugmasini bosing. Ko'proq insonlar ko'rishi uchun ko'proq do'stlaringizga ulashing hamda fikrlaringizni, savollaringizni albatta kommentariyada qoldiring. Demak, prezident maktablari uchun 2021-2022 o'quv yili uchun qancha o'quvchi qabul qilishi rejalashtirilgan? Xabaringiz bo'lsa, Toshkent shahar, Namangan, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatidagi 2020-2021 o'quv yilida pandemiya sabab tanlov o'tkazilmagan, ya'ni imtihonlar o'tkazilmagan. O'shaning uchun bu yil 5- hamda 6-sinflarga 24 tadan o'quvchilar qabul qilinadi. Shu bilan birgalikda Andijon, Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo, Navoiy, Samarqand, Sirdaryo, Surxondaryo, Toshkent viloyati hamda Farg'ona viloyatlarida yangi prezident maktabi ochilishi munosabati bilan 5-, 6-, 7-, 8-, 9-, 10-sinflarga 24 tadan o'quvchilar qabul qilinadi. Jami 1632 o'quvchi qabul qilish rejalashtirilgan. Bu haqidagi to'liq ma'lumotni Telegram ijtimoiy tarmoqdagi piima.uz Telegram kanallari hamda Facebook, Instagram hamda www.piima.uz sayti orqali bilib borishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, ushbu video foydalanuvchilarni iltimoslariga asosan tayyorlangan hech qanday rasmiy video emas. Demak, birinchi navbatda onlayn ariza topshirish uchun piima.uz saytiga kiriladi. Bu yerdan e'tibor berayotgan bo'lsangiz, onlayn ariza yuborish qismiga o'tiladi va bu yerdan qaysi maktabga topshirish haqida gaplashiladi. Birinchi prezident maktabi masalan va pastga tushamiz, page down orqali tasdiqlash tugmasini bosamiz va bu yerda majburiyatlar va e'tibor berish kerak bo'lgan narsalar haqida gapirilmoqda. Kirit imtihonlar natijalari qayta ko'rib chiqilmaydi, sinov natijalari bo'yicha materiallar talabgorlarga berilmasligi va hokazo majburiyatlar haqida gaplashib o'tilmoqda. Demak, ariza yozuvchining otasi, onasi yoki qonuniy vakili yoziladi. Masalan, keyin pasport seriyasi, pasport raqami, tug'ilgan sanasi va qidirish tugmasi bosiladi. Tugmasi bosilgandan keyin ariza yuboriladi o'rtoqlar. Hozir bu yerga shaxsiy pasportlarimizni kiritib ko'ramiz. Marhamat, ma'lumotlar kiritilmoqda, o'zi tayyor yozib beriladi. Bu yerdan viloyat, qaysi viloyatga, tuman, manzil va telefon raqamlar kiritiladi. O'quvchining shaxsiy ma'lumotlari, familiyasi, ismi, O'zbekistonda ta'lim olgan maktablari ko'rsatiladi. Qaysi viloyat bo'lsa, viloyati va hokazo ma'lumotlari. Xo'p. O'quvchi ro'yxatdan o'tish mumkin bo'lgan prezident maktablari sizga ochiladi. Tepadan boshlab to'ldirib kelaverganingizdan keyin va oxirida qaysi tilda test topshirishini kiritasiz. Ilova qilinadigan hujjatlar. Xo'p, demak, e'tibor berasiz. Bu yerda tug'ilganlik haqida guvohnomasi yoki pasportini skanerlab, GPS variantda kompyuteringizga yoki telefoningizga tashlaysiz. 10 MB'dan oshmagan holda mana bu tugmani bosishingiz bilan sizga fayllar ochiladi va fayllarni yuklaysiz. Hamda 3-4 rasmi. Bu ham katta hajmda bo'lmasligi kerak. 1200-720 piksel kenglikdagi rangli fotosurat, yuzning bosh kiyimsiz old tomonda olingan tasviri, suratdagi yuzning o'lchami fotosurat hajmidan 50%ni tashkil etishi kerak, deyapti. Yuzi ovalni yashirmagan bosh kiyimlarda diniy e'tiqodlarga begona odamlar oldi bosh kimsiz ko'rinishi yo'l qo'ymaydigan fuqaroning fotosi taqdim etishga ruxsat beriladi. Xo'p, ko'zoynak taqib yuradigan fuqarolar qoraytirilmagan shishali ko'zoynak bilan tushishlari majburiydir. Bu yerga baholash tabelning nusxasi, ya'ni skanerlangan varianti hamda maktab direktori tomonidan tasdiqlangan anketa shakli.
Hamda saqlash tugmasini bosasiz, sizga identifikatsiya raqami beriladi. Identifikatsiya raqamini ariza holati va ariza holatini tekshirish va tahrirlash uchun mana bu shaxsiy kabinet qismiga o'tib, identifikatsiya raqami kiritiladi va ya'ni robot tugmasi bosiladi azizlar. Xullas, ariza topshirish quyidagicha holatda bo'ladi. Barcha-barchangizga omad. Xudo xohlasa prezident maktabida eng a'lochilar safida bo'lasiz degan umiddaman. Eslatib o'tadigan gapimiz, kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, videoni do'stlaringizga ulashing, like tugmasini bosish albatta esdan chiqmasin, kommentariyaga savollarni qoldiring. Salomat bo'ling.